Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan kanal Amboza va Kamina Amboz. Do'stlar, bugungi videomizda men GT5da top 5 ta sirlarni yiqqanman. Ajoyib va g'ayrioddiy. Ko'pchiligingiz bilmaysizlar. O'zi bu inglizchadan olingan bo'lib, Estron X deyiladi. Ruschasiga Dostovniy period, Paskhalniy yetsa va o'zbekchasiga to'g'ridan-to'g'ri tarjimasi yo'q ekan. O'shanga men bu videoni top 5 ta siz bilmagan sirlar deb yozdim, do'stlar. Birinchi pasxalkamiz o'zi ham kartaning sentrida joylashgan, bu mussa orasida oraliq, yonida ammunition bor. Oraliq oxiriga boramiz do'stlar, yozuv ko'ramiz. Bu razrabochilar tomonidan qoldirilgan yozuv, mana Torunbek deb inglizchalab yozilgan. Bu orqaga o'g'irildi, ya'ni do'stlar, va orqa o'g'irilsa ishni ko'rimiz, lekin yanada dalshi yursak va to'g'ridagi mana oraliqni ko'rishingiz mumkin. Yana bu yerda yana yozuv bor. Nothing heard deb yozilgan va pastiga kichkinagina qilib sorry I lied. Bu degani bu yerda hech nima yo'q, men aldadim. Do'stlar, keyingi pasxalkamiz barda joylashgan, mana barga kelishimiz kerak, Darchoy degan joyga va kirganimizdan keyin devorni mana bunaqa do'lidan ko'rishingiz mumkin. Bu qizni hamma tanisa kerak, GTA San Andreasdagi introdagi qiz bo'ladi, do'stlar. Bu uni hamma yoqqa yopishtirilgan. Bu albatta prямой GTA San Andreasga pasxalka bo'ladi. Nafaqat San Andreas do'stlar, mana qizni ham hamma taniydi. Bu qiz esa o'sha mashhur Vice City o'yinidan olingan. Do'stlar, pasxalkalarimiz orasida eng mashhuri shu bo'ladi. Bu Chiliada tog'ida joylashgan. Toqqa chiqqanimizdan keyin mana bunaqa joy kutib oladi, astanovka va devorga qarasak, mana bunaqa chizma bor. Bu chizmada Chiliada tog'i chizilgan va pastda o'zga sayyoraliklarning yelkopchasi, o'rtada singan tuxum qanaqadir va eng chekkasida esa jetpack kiyib olgan odam va eng tep cho'qqisida esa ko'z qanaqadir. Do'stlar, haligacha GTA 5 fanatlar, gamerlar haligacha bu topishmoq topa olishmagan. GTA 5 Rockstar razrabochilari esa buni javobini haligacha ham berishmagan. Men o'ylashimcha bu GTA 6 ga bog'liq bo'ladi qanaqadir. Mana bu yoqda qanaqadir devorlar bor, lekin haligacha hech kim javobini topishmagan. Yoki bu oddiy rasmdir, bilmadim, hech kim bilmaydi. 4-chi pasxalkamiz ham bu San Andreasga tegishli. Safari na rayoni degan missiyada Trevor, Lamar, Franklin bitta furgonga o'tirib, Grove Streetga borishga to'g'ri keladi. Grove Streetda Balslar bilan kelishib olishga va albatta yo'lda ko'radigan 3 qahramonimizni hamma tanisa kerak. Mana bu velosipeddagi 3 ta qahramonni hamma tanisa kerak. Birinchidagi bu Carl Johnson, ya'ni CJ, ikkinchisi Big Smoke va o'rtada esa Ryder, do'stlar. Birinchi missiya, hamma o'sha missiyani o'tgan. Albatta, bu prямой отсылка San Andreasga, do'stlar. Shu videodagi oxirgi pasxalkamiz, eng qiziqarli, menga eng yoqqan pasxalka shu bo'ladi, do'stlar. GTA 5 100% o'tganingizdan keyin Franklinga, ya'ni missiya juda kinizni komsi astavshisi degan mashinaga o'tirib, ovga chiqishimizga to'g'ri keladi. Va ovda esa mana bu odamni uchratib qolamiz, do'stlar. Ko'rgan bo'lsangiz, qor odam, do'stlar. Qor odam yugurib ketadi, buni o'ldirish juda ham qiyin. Rasa qochadi, qochadi. Uni ham o'ldirishga harakat qilamiz. Oxiri tushga ham harakat qilamiz. Uning yana yordamchilari bo'ladi. Yo'lbars, barslar, ularni ham o'ldirishga to'g'ri keladi. Xullas, juda ham qiynalib oxiri mana o'ldirishimizga to'g'ri keladi, do'stlar. Va qarabsizki, buning ichida esa odam chiqadi, freak, ya'ni toma ketib qolgan, o'zini yetti, men qora odamman deb o'ylaydigan qanaqadir zadrud bola chiqadi. Bu ham San Andreasga tegishli pasxalka bo'ladi, chunki San Andreasda 2012-yil San Andreas fanatlari polni formulada San Andreasda monster bor, monster bor deb razrabochilarga polni qo'yishmagan. Razrabochilar oxiri mana shunaqa monsterni GTA 5 ga ustidan kulgandek qilib GTA 5 ga shunaqa pasxalka qilishgan. Do'stlar, mana videomiz shu joyda tugaydi.
Bu birinchi qismi edi. Albatta, pasalkalarimiz, qo'rqinchli turli tuman pasalkalarimiz juda ham ko'p GTB5da. Buni xudo xolisa keyingi videolarda olishga harakat qilaman. Albatta, keyingi videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsa hammaga rahmat. Albatta, like bosinglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi qismi 600 talakdan keyin xudo xolisa chiqaraman do'stlar. Albatta, 600 talak yig'amiz, keyingi qismi shu zahoti chiqadi. Hammaga rahmat, sizlar bilan Ambozi, xayr ko'rishguncha.